IBF chempioni Sabri Elmatyash Shohjahon Ergashev bilan jang qilmoqchi emas edi. U nimadan qo'rqdi? Qaddi baland qadrdonakalarim, sizlar uchun udar videorolik tayyorladim. Shu kichkinagina mehnatimizni qadrlagan holda shu videorolikimizga bir dona like bosib qo'ying. Hali hanuz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya bilan qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Ha, aytgancha, akalarim, videorolikka like bosish mutlaqo bepul. Qani unda biz videorolikimizni boshladik. Bilamizki sport o'yinlariga qiziqadigan akalarimiz kanalimizda juda ko'p. Sizlar uchun ishonchli omad silkasini kommentariyada qoldirdim. Omad silkasi orqali o'tib bir qancha sport o'yinlaridan pul ishlab oling. Saytga o'tib ro'yxatdan o'ting, hisobingizni xohlagan summaga to'ldiring va sizga va'da qilingan 3 million so'mni qo'lga kiriting. Assalomu alaykum, Shumbola TV kanalining aka ukalari. Siz Shumbola TV kanalida siz agar kanalimizga birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. IBF tashkiloti super yengil vazn toifasida chempionlik kamarini egasi Sabri Elmatyas va Shohjahon Ergashev jangni tashkil etish huquqini beruvchi promotorlik savdosini 15 avgust kuniga belgiladi. IBF tashkiloti kamar himoyasi uchun gonorarni odatiy holda chempion va da'vogarga 85:15 nisbatan taqsimlar edi. Ammo Ergashevning promotori Dmitriy Salita IBFga murojaat kiritib, bu jang uchun 70:30 nisbatan belgilanishga erishdi. Aslida Puerto Rico vakili Sabri Elmatyas sobiq jahon chempioni Sergey Lipinskiga qarshi ringga ko'tarilish kutilayotgandi va Shohjahon Ergashev ham bu jangning bo'lishiga ruxsat bergan edi. Ammo keyinroq rejalar o'zgardi. Matyasning jamoasi va promotorlar Lipinskiga qarshi jangga kelishgan. Bu to'qnashuvni tashkil qilish bo'yicha muammo bo'lgan. So'ngra Ergashevning promotori Dmitriy Salita da'vogarlik maqomini himoya qilish uchun IBFga so'rov kiritdi va tashkilot ham uni qo'llab-quvvatladi. Matyasning PBC kompaniyasi Salita va Ergashevga uning Lipinskiga qarshi jangini tashkil etishga ruxsat berish uchun taklif yubordi. Matyas bilan jangning IBFning sobiq chempioni sifatida Lipinskdan ko'ra ko'proq xohlaydigan bokschi yo'q. Qolaversa, uslub jihatdan ham bu tomoshabob bahs bo'lar edi, deydi Lipinskning menejeri Alex. Ulardan farqli o'roloq Shohjahon Ergashev o'zining ilk chempionlik jangida ishtirok etadi. 31 yoshli bokschi oldin top jangchilar bilan to'qnash kelmagan. Salitaning ta'kidlashicha, bunga uning xavfli chapaqay puncher ekanligi sababchi. Biz bir jang uchun qo'yib berishga rozi bo'lgan edik. So'ngra top raunddan PBC tashkil etuvchi janglarning promotorlari ular boshqa jang tashkil qilishni istamasligi va to'g'ridan-to'g'ri da'vogar Ergashevning jangini xohlashlarini aytib, IBF tashkilotiga email keldi. Matyas Lipinsk jangning oqshomining kardida yengil jang o'tkazish reja qilgan edik. Biz uchun ikkala variant ham yaxshi, deya aytib o'tgan Ergashevning promotori Dmitriy Salita. Ergashev hozirda Tyson Fury murabbiyi Sugar Hill va Jack Paulning murabbiyi Theo Chambers qo'l ostida mashg'ulot olib bormoqda. Katta nomli jangchilarni u bilan jang qilishga ko'ndirish qiyinchilik tug'dirardi va biz bilardikki, unga elita darajadagi bahslarni olib berishning yagona yo'li majburiy da'vogar pozitsiyasiga ko'tarilish edi. 6 oy oldin Ergashevning reytingda 3-chi pog'onaligida biz reytingdagi barcha bokschilarga taklif berdik va hech kim jangni qabul qilmadi, deya qo'shimcha qiladi Salita. Endilikda super yengil vazn toifasida eng yaxshi bokschilar o'zaro hisob-kitob qiladi. Matyas ham har ikkala yo'lda kuchli zarbaga ega bokschi hisoblanadi. U fevral oyida Penisni mag'lub etib, IBF kamarini qo'lga kiritgan edi. IBF Matyas Ergashev jangi uchun belgilangan kelishuv muddatida tomonlar murosaga kela olmadi. Endi 15 avgust kuni o'tkaziladigan auksionda qaysi tomon tashkilotchilik huquqiga ega bo'lishi aniqlanadi. Eslatib o'tamiz, o'zbekistonlik bokschi Shohjahon Ergashev Sabri Elmatyasga qarshi jangda g'alaba qozongan taqdirda faoliyatini yakunlamoqchi. Jahon chempioni bo'lsam, faoliyatimni yakunlash niyatidaman, chunki menga boks qiziq bo'lmay qoldi. To'g'risini aytganda, men allaqachon boksdan zerikkanman. Necha yildan beri boksdaman, shunchaki odamlarga chempion bo'lib isbotlab qo'ymoqchiman. Umuman olganda, men allaqachon isbotlab ham qo'yganman, chunki men kamar uchun jangga keldim. Hamma ham bu yerga qadar kelmaydi, deydi Shohjahon Ergashev. Aziz va qadrli obunachilar, nima bo'lganda ham Shohjahon Ergashevga chempion bo'lishida omad tilagan holda videolikimizni yakunlasak. Agarda sizga videolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, like bilan baholab o'ting. Agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Kelgusi videoliklarda ko'rishguncha salomat bo'ling.